Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadovaya 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Do'stlarim, o'zlar bilasizlar, oxirgi paytda Cobalt Gender Lacetti'da ko'p akalarimiz so'rashyapti hamda poddershka qilib layklarni gumbulatyapti. Bugun xudo xolasa akalar Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz, xuddi shunaqa mashinalardan. Cobalt desizlar, Cobalt bor, Gender desizlar, Gender bor do'stlar, Lacetti, xullas hammasini assorti qilib sizlarga ko'rsatganman. $4000 puli borga, tayyor bankda puli bor. $4000 ustiga qo'shganga Cobalt berib yuboraman deyapti. Telefon qilib ko'rasizlar, balki o'sha 4000 ga berib yuborarlar. Bankda puli bor ekan. 47 million. 2014-yil Cobalt. Bundan tashqari Lacetti bor. Lacetti'ni Gentra qilingani bor do'stlar. 6800 kam bor 2009-yil Lacetti'lar bor do'stlar. Hamda 1.6 motorli Lacetti'lardan ko'rsatganman. Har doimdek sizlarning iltimoslar yerda qoldirmagan holatda konkretni chatga qilib ko'rsatyapman do'stlar. Sizlardan like, poddershkani kutib qolaman jigarlar. Hamda kanalga obuna bo'lishlarni unutmanglar do'stlar. Va Rossiyada yurgan vatandoshlarimizga, O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikistonga arzon nima deydi, summada pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, sizlarga yubor ilovasini taklif qilaman. Bu ilova orqali do'stlar, aka charchamayapsizmi, arzon kurslarda bemalol pul jo'natsangiz bo'laveradi aka. Qayerdan yuklab olamiz deganlarga Play Market'da ham bor yubor ilovasi, App Store'da ham bor va do'stlar, ko'rib turgan videolarning opisaniyasiga ham chotga qilib zakirib tiqib qo'ygan. Kirib albatta bemalol pul jo'natishlar mumkin. O'zlar aytadiganlar, keyingi videolar ko'rishguncha like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Vasilarga hazır. Muborak Ramazon hayiti uchun bizning do'konimizda barcha sovg'alar tayyor. Yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni kutilmagan sovg'alar bilan shod eting. Barcha birdek o'qish uchun tajvidli hamda tarjimali Qur'onlar. Onajonlarimiz hamda ahli ayollarimiz uchun surma hamda ajoyib xinalar. Yangicha dizaynga ega bo'lgan uzuklik tasbihlar ham mavjud. Original zamzam suvlari, yumshoqqina qavilgan jon namozlar ham bor. Xohlovchilar uchun maxsus Ka'batulloh qutimizdagi bir kishilik naburlarimiz hamda gold svetdagi qutilarimiz ham mavjud. Ushbu islomiy sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib beramiz. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Hurmatli vatandoshlar, barchalarga assalomu alaykum deb sizlar bilan Qo'qonda hozir Lacetti Cobalt Gentra qatori turibman. Imkon qadar ekalar ruxsat bergandan arzonlardan ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Xo'p, aka, hozir so'raymiz, bu necha kiling edi? Shep, yili necha buni? 2009. Kraskasi qanaqa? Kraska bor 20-30% butun. Oldi orqani tortib qo'ying. Kraska do'stlar 20% 30% bor. Atak mashinaniki strashniy kaltagi yo'q ekan deyapti, 2009 ekan. Ballonlari onasiga ko'rinishdi. Motorlari yaxshimi aka? Hadovay korobkalarichi? Tayyor. Motorlari yaxshi, hadovay korobkalari zo'r, mashina tayyor. Bu 8 motor metallari bor bo'lsa. Gidravlik mana sizga holati ko'rinishlar. Yaxshi. Ballonlari ko'rishingiz mumkin holatlarini, salonlari o'tamanlarni ko'rinishlar. Bemalol mo'jiza klassik chiqadi. Gap yo'q. Teshirtirib ko'rsatib, yurgani qancha edi aka buni? 376 ming yurgan akalarim. Ko'rib baho berasiz. O'ng tomondan chaqlari, temir metallari bor, benzin yuradi. Yurishtirishdimi, kamchiligi yo'q ekan demoqda. Pulichi aka, puli. 6800 kamini qilib beramiz. Variantga qachib berasizmi? Barter bank. Bozor qancha qilyapti bozor? 6300 ga beraman. 6300 ga beramiz. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 130-0099. 130-0099. Bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana sizlarga 6800 kami bor. Lacetti kimga kerak aka? Bosaverasiz, tekshirtirib ko'rsatib olinglar jigarlar. Mana ikkinchi paytda Cobalt bor aka. Bu chisha qo'shib qo'y reklamaga. Ko'rs. Qancha yurgan bu? 44 mingmi? 45 ming. Ha, 95 ming. Yili nechchi buni? 18. Kraska? Toza. Motor hadovoy yaxshi. Pozitsiya 2, 2018 kraskasi toza, 95 ming yurgan ekan do'stlar.
avtomashina. Motorlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol do'stlar murojaat qila olasizlar. Pozitsiya 2 obyektlari bor ekan akalar. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Motorlari ham yo'q ekan. Joy-joyida deyapti. Avtomashinani yong tomonlarini ham, orqa tomonlarini ham bitta ko'rsataman sizlarga. Mana akalar, tonirovka ham qilib qo'ygan. Orqadan stoplarni ham ko'rish mumkin. Bo'lakchasidan balkonimiz ham ko'rinib holatlari mana. Bagajda endi akamiz ochib qo'ydi qani. Metan, pitan, xullas mashinaning yili yangi do'stlar. Yurishtirish kamchilik yo'q ekan. Nech pul deyapsiz endi bunaki? Bo'shun. 2000. Kamini qilib beramiz. Bozorchi bozor qilmadimi hali? Bozor qilyapti. Variantga berasizmi? Nomeringiz. 99lik. Aha. 799-08-77 99-08-77-99 deb bozoringlar bersin. Jigarlar bemalol bo'lsa valohiga chiqib olib ketaverasizlar. Ana sizlarga yana bitta Cobalt 18 akalarim. Bu akalar qulayapti ekan. Ko'pchilik. Lasetti'ni qo'shib qo'yaymi aka reklamaga? Xo'p, keyingi qatorga o'tamiz do'stlar. Juda qiyin. Shu bunichi reklamaga qo'shib qo'yaymi? Nechi yil? Kraskachi 2014 yurganich yurgan aka 213 ming yurgan petnosi bor xolos sizlarga navbatdagi do'stlar bu Gentra pomoyimi orqa tomonlarini ham ko'rilar holatini hozir ko'rsataman old tomonlarini ham choklari temir metan ko'rasizlar holatlarini do'stlar old tomonniki jonim deganlarga buni old tomonini ham ko'rsataman sizlarga holatlari ko'rinishlari akalar albatta lag bosib qo'ydilar sovuq ancha bo'lyapti akalar qo'llarni qaqshatyapti yomg'ir ham yog'adi yo'q motorlarimiz jigarlar metan gazlari bor gidrolika avtomashinani holatlari ko'rinishlari motor hadavoy hamma yo'q ekan bexijolat demoqda murojaat qilasizlar do'stlar aka puli qancha buni 9200dan tushib berasiz variantgachi berasizmi bozor qancha qilyapti? Hali so'rashgan. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 691. 6846. Sog' bo'ling aka. Bozoringiz bersin. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bosaverasizlar. Biz davom etamiz. Bu chaka qo'shib qo'ying reklamaga. Shart emasmi? 2000. Kraskachi. 2010 yil kraskasi 20% bor. Yurgani qancha aka buni? 258. 258 ming yurgan. Balonlarimiz qo'ylar jigarlar ko'rinish holati tonirovka qilingan. Bemalol murojaat qila olasizlar. Motor hadavoylari yaxshimi? 18 motor. Qayerda mashinasi bor ekan? Besharq mashinasi. Yurishtirishda kamchiligi yo'q ekan deyapti. Holatlari balonlari ko'm deganlarga balon qismlari do'stlar. Bemalol tonirovka qilingan. Orqa tomondan ham mana sizlarga ko'rinishi holatlar. Kelishilgan holatda albatta gaplashamiz do'stlar. Murojaat qilinglar jigarlar. Pulini necha pul deyapsiz aka? Pulni 7000 o'tib beramiz hozir. 7000 ozgina kami bor. Balonlarimiz ana do'stlar ko'rinishlari. Spoilerlar qilingan temir metan choq qismlari do'stlar, o'ng tomondan ham ko'rinishlari. Yaxshi, variant, barter, bank qilaveramiz. Variant necha pulga chiqadi bu aka? Boshi 3-4 ming bo'lsa beraveramiz. Bozor qancha qilyapti? 6.5 da hozir ko'rdi do'stlar. Telefon nomeringiz? 99lik 639-99. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar telefon qilasizlar. Boy aka, bunichi qo'shib qo'y reklamaga. Yili necha puli qancha? 18. Pulichi? 1.5. Bozoringiz bersin. 2018 do'stlar 10500dan tushib beratgan Gentra. Ruxsat bermadi, bo'lmasa sizlarga ko'rsatardim aka. Mana qaranglar. Tak, bu chakalar Lasetti kimda? Bizda. Qo'shib qo'y reklamaga. Nechi yil? 13. Kraskasi qayerda? Orqa qanotda petno bor. Yurganichi aka buni? 261 ming yurgan. Motorlari yaxshimi? Ha, motor yaxshi. Hadavoy korobkalarchi? Hadavoy korobkalar tiniq, motorlari yaxshi ochilgan. Yo'q do'stlar. Birka mana sizlarga 13. Texpasport ham 13. Yurgani qancha dedingiz buni? 261 ming yurgan balonlarimiz Magical Pool tonirovka qilingan do'stlar. Salonlarimiz ana sizlarga ko'ringlar. Koja chihol, bar, fotolog,
stoykalari deganlarga ko'rasizlar. Yaxshi. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 8200 dan tushib beramiz. Variantga berasiz. Aka, bo'yiga beradi. Akalar bemol murojaat qilaverasizlar. Variantga nech pul borga? Qanchaga? 4000. Bozor qancha qilyapti bozor buni, aka? Bozor so'rashyapti, ketyapti endi. Nomeringiz? 94lik. 137 84 90. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, telefon qilib olib ketaveramiz. Kunizni qo'qiring, 14 aka. Yana bitta Cobalt do'stlar, 2014 bitta ko'ringlarchi, oppoqdan. Kraskasi qanaqa shayb buni? Yurganichi 370 ming. Kapotda bor, qanotda bor 370 ming yurgan. Bog'larimiz do'stlar ko'ringlar holatini. Avtomashina bemalol murojaat qilasizlar. Motor qismlari, ko'rinishlar. Motor rasxoti bormi? Hadavoy karotkachi. Zo'r ular. Balonlari do'stlar mana. Qayerda mashinasi bu? Uchko'prikdagi. Puli qancha aka? 7800 o'zimning nomimda. Uchko'prikning mashinasi. 7800 o'tib beramiz. Akani o'zlarining nomida ekan. O'zlarining nomida do'stlar. Nomeri ham do'stlar qolaveratgan 505 generalni qilib beramiz deyapti. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar do'stlar. Yurganini qancha deydingiz? 370 ming yurgan do'stlar. Bozor qilyaptimi aka buni? Variantga chi berasiz variantga? 7800 dollar kami bor Cobalt akalar murojaat qilamiz. Nomerlaringiz aka? 97lik. Aha. 811 2010. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Eshitdinglar do'stlar? Bemalol murojaat qilasiz. Ho, aka, assalomu alaykum. Bucha aka, yili nechi Cobaltdi? Kraskasi qanaqa? Petnosi bor xolos. Yurganichi yurgani. Qancha? 107 ming yurgan do'stlar. Pozitsiyasi 2 ekan, salonlarimiz ko'rlari bitta. Bemalol rul, pul, salon, patolog do'stlar. Stoklarini ham ko'rasizlar holatlarini. Pozitsiyalari 2, salonlarimiz ko'rlar holatlarini. Aka, qayerda mashinasi bu? Uchko'prik. Akalar. Motor hadavoylari yaxshi. O'z nomingizda bu? O'zlarining nomida 107 ming yurgan ekan do'stlar. Narx qancha buni? 10.5 ming kami bor. Akalari. Murojaat qilinglar jigarlar. Ko'rlar holatlarini. Bozor qildim aka bozor. Ko'rayapti. Hech pulga bermayapsiz buni. Vaqt ketyapti. Variant barter bankchi. Yo'q. Bitta joyda petno bor dedingizmi aka? Uchta joyda. Bo'ldi. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 202. 6443. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Telefon qilib aloqaga chiqib, do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bosingizlar. Sha, buchi qo'shib qo'yaymi? Nechi yil? 2006. Kraskachi? Bo'lni do'stlar, kraska o'sha Lacetti'ni Gentra qilingan 2006-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha endi, boy aka buni? 490 ming. Motor hadavoylari yaxshimi? Zo'ra. Yurish turishda kamchilik yo'q. Yo'q. 18 motor. Qani, tortib qo'yinchi oldirqan. Qayerda mashinasi bu? Marg'ilon. Marg'ilon do'stlar. Qaysi kadaligan bu? Ahmadjon bu. 18 motor metanlari bor do'stlar. Bu tomonda ana gidravlika, gidravlika motorlarda odolasi rasxodlari yo'q aka. Hadavoylar yangi bo'lib tashlanish. Nech pul deyapsiz endi buni sindirish aka? Mana jigarlar, ko'ringlar. Holatlarini, eshiklarimiz ko'rinishlari, tandirovka qilingan tomonini ko'rinishlar. Xo'p, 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 akalar. Choklari mana, ko'ringlar holatlarini, bu tomondan ko'rinishlari. Nech pul bundan, ha? 67. 6700 bo'lishi. O't bermaysizmi? Variant barter. Barter Damas deb. Nomeringiz? 99lik. 341 93 35. Bozor nech pul qildi bozor? Bozor endi. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Do'stlar, mana men yerda ham 2013 bor ekan, buni egasi yo'q ekan. Bo'lmasa sizlarga ko'rsatardim, puli ham arzongina ekan. Qo'shib qo'yaymi buni?
Bula. Ertaga meni bitta Lacetti bor ekan deganlar. Boy aka, buni necha qo'shib qo'yaymi? Necha yil buni? 12. Kraskasi qanaqa ekan? Orqa eshikda bor, oldida kirloda jindek bor. Yurganichi? 485 ming yurgan do'stlarim. Balonlar ukamdekinlar ko'rishadi balon holatlarini. Hamda oldi tomonda ko'rinishdi holatlar. Motor hadovi yaxshimi? Tortib qo'yinchi aka. Yo'q, bog' yemaydi. Yo'q, bog' do'stlar yemaydi. 1.8 motor metan gazlari bor. Mana sizlarga avtomashina holatlari. Yaxshi. Qayerda mashinasi bu? Rishton. Rishton nima mashinasi do'stlar? Nech pul deyapsizlar endi? 7200. Bagajni ham bosib qo'ying. 7200 kami bor ekan akalarim. Variantchi variant berasizmi? Kelishamiz. Maslahat qilamiz do'stlar, kelishilgan holatda telefon qilinglar akalar. Bozor qildim bozor. Bo'lyapti. Oltilarga berib yuborsangiz kerak. Nomeringiz? 88. Aha. 214. Aha. 27-24. Akalar, bosinglar gazini, telefon qo'yinglar. Arzonroq qilib beraveramiz. Murojaat qilaverasizlar. Depim necha buni yili? Bu 2013. 13 avtomat. Avtomat, 1.6 motor. 1.6mi? Kraskasi qanaqa ekan? Kalinkasini o'zi. Aha. Motorlar ochilmagan, 274 ming yurgan. Qayerda mashinasi bu? Mashina Gulistonniki, dokument Yaponiyada bitta. Dokument o'zingiz bilan bitaveradi. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar mana sizlarga. Xudolasa holati yaxshi holatdagi. Lacetti 4 baloni yangi. Dokument o'zlari bilan jigarlar. Avtomat so'raganga 1.6. 1.6 avtomat so'raganlarga mana sizlarga. Motor hadavoy korobka. Motor hali ochilmagan. Behijolat aka. Qaybegini qancha dedingiz buni? Probegini? Probegi 274 ming. 274 ming? Aha. 10 bor. Bo'la olar. Nech pul endi aka bu? 9600 9600 dan tushib beramiz ekan do'stlar. Ozgina kelishtirib beramiz. Mana sizlarga avtomobillaringiz tushmagan holatlar. Variantga qachon berasizmi? Barter bank. Bozor qancha qilyapti bozor? 9000 so'rayapti. 9000 so'rayapti, berilmayapti. Nomeringiz? 90lik 126 7103. Vallohi aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz, bog' so'rasizlar. 14 kobalt bor bitta aka, mokri svetda. Kraskasi qayerda? Kraskasi shu joyda bor. Kaputimizda, baytimizda, tomonimizda bor aka. Kaput, skrillo orqa tomonda bor. Motorlarimiz hamma joyi, oy ishlari. Yurgani qancha buni? 280 ming. Hadavoy korobkasichi? Yurish turishda xullas kamchilik yo'q. Xudo xolasa dahshat. Pozitsiya bir ekan. Rullar ko'rib turibsizlar jigarlar, pozitsiyalari bir. Tanirovka ham qilingan, tayyor krediti bor. Nima bank kreditingiz aka? Xususiy bank. Ana do'stlar, xususiy bank. Necha puli bor bankda? Bankda 3700 aka. 3700 dollar bankda puli qolganmi? 3 million so'm qolgan do'stlar. Shunda sizga necha pul berish kerak? 4.5 million dollar akalari kamini qilib beramiz. Bo'laveradi jigarlar, bemalol murojaat qilasizlar. Bozor qancha qildi aka buni? Bozor aka, hozir endi chiqdik biz. Aha. Farg'onaga chiqdik. Aha, necha pulga bermadingiz Farg'onada? 4000 ga bermadik aka. 4000 ga berilmadi do'stlar. Telefon nomerlaringiz aka? 95lik. 09 3120. Akalarim, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz, murojaat qilasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, biz davom etamiz keyingi videolarimizda. Like bosib qo'yish testdan chiqmaymilar. Ancha muncha mana ko'rib turganlardek holat, mashinalarimiz ancha ko'payib qolgan jigarlar. Bosorasizlar gazini. Men aytaman, ancha to'polang bo'lyapti shekilli.